assalomu alaykum biogoms ming blog youtube kuzatuvchilarimiz va obunachilarimiz barchalaringa xayrli kun bugungi videoyimizda kaliforniya qizil yomg'ir cho'chinglari qayta ishlayotgan bir yaraktillarimizni ag'darish jarayonini ko'rsatib o'tamiz ya'ni tayyor biogomsniga yangi oziqqa solish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz albatta videoni ko'rishdan oldin obuna bo'lib like bosib qo'ysalaring m keng tarqalishi uchun o'z hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar mana do'stlar Ana Su, sip Ana, Ana, Ana bir yerde, mana shu biraktorimiz ag'darish jarayonida mana fantanchalarimiz suv sepyapti mana shu holatdan ag'darib chiqyapmiz mana bu yerda mana oshqovoqlarimiz bioraktorimizni ustidan chiqishyapti keyin do'stlar mana bu yerda mana biotraktorlarimizni mana bu holatda tayyor biogom o'tini bir tomonga mana shu holatda ko'tarib chiqilyapti mana do'stlar bu yerga yangi oziqqa solamiz bu tomoniga mana shu joyga shunday solib chiqiladi keyin bundagi kaliforniya <laughs> qizil yomg'irchchanlarimiz yangi ozuqaga o'tishni boshlaydi mana do'stlar agar kimda kim qiziqayotgan bo'lsa bemalol murojaat qilishlaring mumkin tepa qismlari o'zi granula bo'ib bo'lgan Ha, do'stlar bu biraktorlarimiz ham tayyor holatga kelgan bularni ham xudo xohlasa ajratishni boshlaymiz mana o'zi chuvachanglarimiz kichik kichinashni boshlayapti ozuqasi tugab boryapti mana teraktorimizn ustidan shu qovoqlarimiz chiqyapti xudo xohlasa bularni hosilini olamiz bular turadi ana do'stlar tagi tepa qismini yegan tag qismida turibdi mana chuvalchanglarimizni zichlik holati shuholatda ag'darib chiqiladi Ana aziz do'stlarimiz olmalar chiriganlardan keyin shamolda to'kilganlarini tashaganmiz ko'ryapsizlarmana shu holatda ishlashyaptimana kaliforniya qizil yomg'ir chovrchanglarimiz aktiv holatda ishlamoqda do'stlar kim qiziqayotgan bo'lsa aziz do'stlar ya yagomasga kaliforniya qizil yomg'ir chugvotsak nariga bemalol murojaat qilishlaring mumkin ham bor mana yani, zichlik holatlari bemalol o'ylanmasdan boshlashlaring mumkin <laughs> do'stlar videomiz yoqsa albatta obuna bo'lib layke bosib qo'yasizlar degan umiddamiz aziz do'stlar bizdan uzoqlashmanglar eng so'nggi yangiliklar faqatgina bizda biogomus to'g'risidagi biogomus to'g'risida judayam katta yangiliklar olib boryapmiz biogomusda yana ekinlarda qanday holatda natija berayotgan shular haqida ham albatta keyingi videolarda chiqarishga harakat qilamiz bizdan uzoqlashmasdan do'stlar obuna bo'lib like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz